Joriy yilning 22-aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi maktabgacha ta'lim muassasalari xodimlari uchun yilning eng yaxshi tarbiyachisi ko'rik tanlovi 3ta yo'nalish bo'yicha o'tkazilishini e'lon qildi. Unda butun viloyatimizdan jami 650 nafar, 3 yildan kam bo'lmagan ish stajiga ega tarbiyachilar ishtirok etib, ulardan 55 nafari viloyat bosqichida kurashish imkonini qo'lga kiritishdi. Bugun biz yilning eng yaxshi tarbiyachisi kasbiy ko'rik tanlovining Toshkent viloyati bosqichi g'oliblarini, demak, aniqlagani yetib keldik. Mazkur tanlovda ishtirokchilar 3ta tur bo'yicha bellashadi. Bu yilgi tanlov umuman mazkur tanlovni tashkil etishi bu maktabgacha ta'lim vazirligining tashkil etishi bilan qolaversa birinchi marta aynan respublikamiz miqyosida barcha viloyatlarda yuqori saviyada tashkil etilmoqda. Demak, birinchi turda bizning ishtirokchilarimiz Ohangaron shahridagi 14-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim muassasasida aynan bevosita bolalar bilan mashg'ulot ilk qadam davlat dasturi asosida bolalar bilan yarim soat davomida tanlovning tashkiliy qo'mitasi tomonidan berilgan oldindan tayyorlangan mavzular asosida, demak, o'zlari ixtiyoriy ravishda tanlagan holda, demak, bolalar bilan mashg'ulot. U yerda biz tarbiyachilarni, demak, bolalar bilan bog'liqligi, ilk qadam davlat dasturi asosida darslarni o'ta bilishi, qolaversa pedagogik mahoratini hisobga olgan holda, demak, biz ishtirokchilarni baholadik. Mazkur tanlovni o'tkazishdan ko'zlangan maqsad o'z ishiga ijodkorona yondashadigan hamda bolalar, ota-onalar, hamkasblar va jamoatchilik orasida malakali mutaxassis sifatida hurmat qozongan maktabgacha ta'lim tarbiyachilarining kasbiy nufuzini oshirish, shuningdek, respublika miqyosida pedagogik tajriba almashish, yangi pet texnologiyalarni maktabgacha ta'lim muassasalariga joriy qilish va shu bilan birga tarbiyachilar mehnatini rag'batlantirishga qaratilgan. Uchinchi turimizni esa, demak, biz tanlov boshlanishidan oldin har bir ishtirokchining, demak, hujjatlar yig'ma jildi yig'ildi, viloyat maktabgacha ta'lim boshqarmasiga topshirildi va u yerda turli xil parametrlar bo'yicha biz ishtirokchilarni baholadik. Ya'ni xalqaro tanlovlarda, xalqaro seminarlarda ishtirok etganmi, aynan maktabgacha ta'lim sohasida o'zini yo'nalishi bo'yicha malaka oshirganmi, qolaversa metodik ishlanmalari mavjudmi, aynan qanday metodik ishlanmalarni o'zi ishlab chiqqan, aynan shu parametrlar bo'yicha biz ishtirokchilarni baholab chiqib, demak, biz уже tanlovning 2ta bosqichi bo'yicha biz, demak, уже yakuniy xulosaga keldik. A bugun esa bizning ishtirokchilarimiz juda ham qiziq bo'lgan maktabgacha ta'lim muassasalarida uchraydigan muammolarga yechimini taklif qilishadi. Biz bugun ularni, demak, yechimlarini, demak, hayotiyligi, qolaversa tajribada sinalganligiga qarab biz bugun ularni baholaymiz. Ikkinchi turda tashkiliy qo'mita tomonidan 3ta mavzu berilgan. Birinchi mavzuimiz bu maktabgacha ta'lim muassasasida bolalarning injiqligi va uning yechimi. Yana bitta qiziqarli mavzuimiz qishloqda joylashgan maktabgacha ta'lim muassasasi hech qanday metodik qo'llanma yo'q, lekin bolalarga mashg'ulot berish kerak. Aynan bu mavzuda ham biz tarbiyachidan mahoratni, qolaversa ushbu vaziyatdan, mana shu yo'qchilikdan kelib chiqib, qay tarzda bolalarga dars o'tib bera olishi, shu kabi parametrlarni hisobga olib biz baho qo'yamiz. Va uchinchi eng dolzarb mavzuimiz maktabgacha ta'lim muassasasining tarbiyachisi talabchan, lekin undan ota-onalar doimiy norozi. Bugungi kun tarbiyachisi juda ham katta shiddat bilan, juda katta mashaqqat bilan ishlamoqda, lekin ba'zi bir ota-onalarimiz ushbu tempga yetolmasdan oqimga qarshi suzishmoqda. Aynan shu bo'yicha qanday qilib ikki tomonni kelishtirish mumkin, qolaversa ota-onani ko'yinni olish mumkin, aynan shunaqa masalalar bo'yicha bugun tarbiyachilarimiz o'zlarini hayotiy tajribada sinalgan yechimlarini, demak, hakamlar hay'atiga taklif qiladi va o'sha o'zlarini taqdimotlarini himoya qilishadi. Shunisi quvonarliki, bizning shahrimizda faoliyat yuritayotgan maktabgacha ta'lim muassasalaridan jami 3 nafar ishtirokchi, ya'ni 10-chi sonli maktabgacha ta'lim muassasasidan Nigora Akmalova, 13-chi bolalar bog'chasidan Munavvar Vahobova hamda 23-chi bog'chadan Ziyoda G'afurovalar mazkur 3ta yo'nalish bo'yicha o'z iqtidorini namoyish eta olib, final bosqichida kurashish imkoniga ega bo'lishdi. Ushbu tanlovni saviyasini, ushbu tanlovni muhimligini hisobga olgan holda biz mazkur tanlovda hakamlikni, demak, ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasining mas'ul xodimlari, qolaversa maktabgacha ta'lim vazirligi huzuridagi malaka oshirish institutining mas'ul xodimlari va o'zimizning Toshkent viloyati maktabgacha ta'lim boshqarmasining turli xil yo'nalish bo'yicha mas'ul xodimlarini aynan mazkur tanlovda hakamlik uchun biriktirganmiz va bizning qolaversa metodik nuqtai nazardan qo'llab-quvvatlaydigan juda ham kuchli metodistlar, psixologlar, qolaversa kuchli tarbiyachilardan iborat kuzatuv guruhimiz bor. Ular bizga aynan tarbiyachilarni metodik nuqtai nazardan qanday qilib baholashimiz bo'yicha bizga, demak, amaliy yordam berishadi.
uchta tur yakunlariga ko'ra biz g'oliblarni Toshkent viloyatining eng yaxshi tarbiyachilarini aniqlab respublika bosqichiga yo'llanma beramiz. Respublika bosqichi ishtirokchilari aynan bizni Toshkent viloyatimizni shonni himoya qilib, agar Xudo xolisi nasib qilsa g'olib bo'lishsa, ular imtiyozli ravishda maktabgacha ta'lim vazirligining, demak, tavsiya xati asosida oliy ta'lim muassasasiga mutlaqo imtihonlarsiz qabul qilinishi kutilmoqda. Shunday qilib, 24-iyun kuni shahrimizning muhtasham metallurg madaniyat markazida o'tkazilgan so'nggi bosqichda viloyatimiz shonini respublika miqyosida himoya qilish imkonini eng yaxshi tarbiyachi uslubchi yo'nalishida Qibray tumanidan Nargiza Ishqulova, eng yaxshi ijodkor tarbiyachi yo'nalishida Quyichirchiq tumanidan Go'zal Babasaidova hamda innovatsiyalar va axborot texnologiyalarini qo'llashda eng yaxshi tarbiyachi yo'nalishida Olmaliq shahrining 13-sonli maktabgacha ta'lim muassasasidan Munavvar Vahobovalar qo'lga kiritishdi. Viloyat bosqichida g'alaba qozongan va avgust oyida bo'lib o'tadigan respublika bosqichiga tayyorgarlik ko'rayotgan hamshahrimiz Munavvar Vahobovaning ish sharoitlari va jamoasi bilan yaqindan tanishish maqsadida ijodiy guruhimiz bilan maktabgacha ta'lim muassasasida bo'ldik. Bizani oilamizda o'zimni onam maktabgacha ta'lim muassasasi tarbiyachisi bo'lib ishlaganlar. 20 yildan ortiq ish faoliyatlari davomida ular yonlarida bo'lganmiz, ular ish faoliyatlarini kuzatganmiz. Buning natijasida albatta o'zimni onam bolajon bo'lganliklar sababli o'zimga ham o'sha paytda bolalarga nisbatan mehr-muhabbat tuyg'usi uyg'ongan. Shu sababli ham shu kasbni tanlaganman. Viloyat miqyosida g'alaba qozonishimni istagandim, lekin kutmagandim, chunki o'yladim, bu yerda juda ham ko'p yillik ish tajribasiga ega bo'lgan tarbiyachilar bor. Bizning maktabgacha ta'lim tashkilotimizning mudirasi Ibragimova Gavhar Alimovna bilan birgalikda tanlovning shartlarini nizom bo'yicha birga o'rganib chiqdik. Har bir bosqichga alohida tayyorlandik. Hozirgi kunda respublika bosqichiga tayyorgarlik ishlari qizg'in olib borilmoqda. Viloyatimizni yanada yuqori cho'qqilarga ko'tarishga qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Munavvardan yanada yuksak natija kutgan holda unga omad tilab qolamiz.